beadab tinglar bexos, mayliga kechirmanglar. Amakilar iltimos, dadamga ichirmanglar. Dadamga ichirmanglar. Yotib olsalar netaman, o'lib qolsalar netaman. Haydamanglar ketaman, dadamga ichirmanglar. Boshlarga otmay g'amni, zahar qilmay ustamni, uradilar onamni, dadamga ichirmanglar. Maktabimizda bolajonlar uchun tadbir o'tkazilmoqda. Bu tadbir 3-dekabr nogironlar kuni munosabati bilan butun jahon miqyosida o'tkaziladigan tadbirlardan biri. Maktabimiz issiq, toza, shinam va zamonaviy jihozlar berilgan. Hamda har bir o'quvchiga alohida individual yondashgan holda dars o'tishimizga pedagoglarimiz uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Maktabimizda 227 nafar o'quvchi hozirgi kunda ta'lim tarbiya olishadi. Bundan 27-tasi uyda ta'limda dars oladi. Sizda ko'proq kasbga yo'naltiriladi o'quvchilar. Mehnat fani, keyin qiziqishiga qarabda sartaroshlik, chilangarlik, duradgorlik, tikuvchilik har xil soha bo'yicha o'qitiladi. Otapi. Qaysi qalay qalsin? Tap tkazildi. Toda bayram. Bayram ala ol. Malohat Abduvaliyeva. 10-sinfda o'qiyman. Mashhur maktabda o'qiyman. Yoqadi. Hamma fan yoqadi. Yoqyapti, zo'r bo'yapti bayramlar. Katta bo'yandim, sartarosh bo'lmoqchiman. O'qituvchilar hamma fanlarni o'rgatishadi, bizga bilim berishadi. Direktorimga kattakon rahmat aytaman. Prezidentimga ham, Shavkat Mirziyoyevimizga ham kattakon rahmat aytaman.